Demak, demak C kelyapti. Demak, unga A, O, U kelsa, C'dan keyin, demak, K deb talaffuz qilinar ekan. Masalan, mana C'dan keyin A kelyapti. Mana C'dan keyin qo'shilgan A bo'lsa deyapti. Nima deb? Demak, K deb talaffuz, o'zbek tilidagi K kabi talaffuz qilar ekanmiz. Cat, cost, cup, coffee, coat, can. Yoki bo'lmasam C'dan keyin E, I, Y kelsa S deb talaffuz qilar ekanmiz. Cell, cinema, cycle, city, center. Certain. Demak, K is not pronounced before N. Demak, K harfi N harfidan oldin talaffuz qilinmaydi deyapti. Mana K bilan N yomon kelyapti. Kdan oldin, N dan oldin K harfi bor. Knit deb yozgan, lekin K talaffuz qilinmaydi bu yerda deyapti. Knit bo'lar ekan. Demak, knife yozibdi, biz demak K ni talaffuz qilmas ekanmiz, knife der ekanmiz. Know debdi, biz K ni talaffuz qilmasdan know der ekanmiz. Kni emas, ni deb talaffuz qilar ekanmiz. Demak, Q bilan, ya'ni Q bilan U kelsa, queen, quite, question. Hop, why? Demak, hop, ye deb o'qilar ekan at the beginning. Demak, gapni boshda. Yes, yellow, yach. Demak, why? Demak, E deb talaffuz qilinar ekan at the end deyapti. Demak, gapni oxirida. Mary, tidy, Sally, Cherry. Hop, I deb talaffuz qilinar ekan in one syllable word, ya'ni bir bo'g'inli so'zlarda. Sky, fly, dry, spy, cry va hokazo. Demak, demak S harfi demak between vowels deyapti. Unlilarning orasida kelsa, biz uni Z ko'rinishida talaffuz qilar ekanmiz. Masalan, rose, rose emas, rose ikkita unlining orasida kelyapti. E'tibor bergan bo'lsalaring, E va O ning orasida kelyapti. Yoki O bilan E ning orasida kelyapti. Close. Hop, keyingisi rise debdi, biz uni I bilan E ning orasida kelganligi uchun z deb talaffuz qilar ekanmiz. Rise.